Ko'p odam bankomatda mana joy nimaligini bilmaydi, do'stlar, va kelib kartani suqtirib kartani. Do'stlar, agar mana shu narsa bankomatda bo'lsa, kartani suqish shart emas. Kelasiz, shunchaki kartani tegizsangiz bo'ldi, mana ekran ishlab ketadi. Ko'rlang, man kartani kirgizganim yo'q. Keyin kirgizasiz. Misol uchun, nima qilmoqchisiz? Pul yechmoqchimisiz? Снять, o'sha tilni tanlaysiz. Endi man pin kod kirganim. Misol uchun, man summani ochmoqchiman, o'zim tanlayotgan summani, misol uchun, 2 million so'm, 2 million so'm, продолжить. Karta qo'limda turibdi, kirgizganim yo'q. Chek so'rayapti, yo'q deyapti va обязательно oxirida pin kod so'raydi. Pin kod kiritganingizdan keyin уже mana обрабатывать qilyapti. Chek yonimda, do'stlar, kartam o'zimda. Pulni berdi, 2 million pulni yechib oldim, plastigim o'zim bilan. Получить деньги deyapti, запрос обрабатывать, nima qilmayapti. И ketdi, ko'rlang, mana сотрудничество с банком, rahmat aytyapti va shu karta, mana karta tiqqanim yo'q. Yana pul kerak bo'lsa, yana tegizaman, yana yechaman. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, bankomatdan foydalanishni bilmaydigan o'rtog'iga, do'stiga jo'natib qo'ying. Layk qilib, подписаться bosib qo'ying.